Endi navbat oqiga, ko'rishinglar mumkin. Touch kontrollari bor, sensorli, undan tashqari zaryadkalar uzoqqa yetadi, Bluetooth, mikrofon, xullas hamma narsa qilsa bo'ladi, faqat kamerasi bo'lmaydi. Telefonda gaplasha olasiz, musiqa eshita olasiz, yo'lda ketyapti bemalol. Bunisi ham o'zigacha xudo xohlasa Green Lion'dan. Bular original brend. Hali kopiya, luks kopiya unaqa narsa emas. Bitta ko'ringlar. Oddiy ochki bilan bir xil bu yerlar sensor bo'ladi. Koronkalari bor, mana ko'rishinglar mumkin. Kimga qiziqarli bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Bunaqa sifatli smart texnikalarni o'tkazib olmaslik uchun Aktechga obuna bo'lib qo'yasizlar.